Siz ham semizlikdan, osilib qolgan qorindan va tanadagi ortiqcha otyoklardan qanday qutulishni bilmayapsizmi? Men mana shu mahsulotlardan bir oyda zo'r natija oldim. Nima uchun bu mahsulotlarni tanladim? Chunki bular 100% tabiiy va halol. Mahsulotga buyurtma berish uchun menga Telegramdan va WhatsAppdan yozishingiz mumkin. Sizni ham bahor kelishi bilan lanjlik bezovta qiladimi? Ertalablar o'rningizdan turgingiz kelmaydi, xuddi uyquga to'ymagandek, miyangiz kechasi bilan ishlab chiqqanday bo'ladimi? Unda bu tabiiy mahsulot bilan kuchga to'ling, hamma rejalaringizga ulgurasiz. To'liq ma'lumot olish uchun Telegram guruhimga qo'shilib oling. Juda ko'p beriladigan savollardan biri: qanday qilib pul tikmasdan pul topish mumkin? Agar xohlasangiz, sizga ham o'rgataman. Uyda o'tirgan holda bir so'm pul sarflamasdan katta daromadlar topish mumkin. Istalgan davlatda turib ishlasangiz bo'ladi. Yoshingizdan ahamiyati yo'q, eng asosiysi erkin grafik asosida halol biznes. Internetdan oson pul ishlashni o'rgataman. Uyda o'tirgan holda faqat telefon orqali 100% halol va qonuniy bo'lgan, bir so'm pul tikmasdan, mahsulot sotib olmasdan pul ishlashni o'rgataman. Menga obuna bo'ling, kommentariyada plyus qoldiring va Telegramdan yozing. Bu kollagenni ichsangiz aniq 10 yoshga yosharasiz. Natijasi bir haftadayoq bilinadigan kollagenni hali ichib ko'rmagansiz. Yuzdagi ajinlarni ketqizadi, soch to'kilishini kamaytiradi, bo'g'imlardagi og'riqlarni qoldiradi. To'liq ma'lumot Telegram, WhatsApp orqali beriladi.